Til bilmasdan turib katta marralarga erishib bo'lmaydi. Koreys tiliga ixtisoslashgan Sodang o'quv markazi sizga ana shu yo'lda suyanch va tayanch bo'lishiga ishonamiz. Bizning o'quv markaz Janubiy Koreya universitetlari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan sanoqli o'quv markazlaridan biridir. Koreys tilini o'rganib Janubiy Koreyaga borish niyatida bo'lsangiz yoki mukammal o'rganib TOPIK daraja olishni xohlasangiz, o'qish uchun bizda barcha imkoniyatlar mavjud. Dars jarayonlari koreys tilida tizimlashtirilgan o'quv dasturlari asosida boshlang'ich darajadan boshlab yuqori darajaga qadar o'rgatib boriladi. Mashg'ulotlar Janubiy Koreyada tajriba orttirib kelgan malakali ustozlar tomonidan olib boriladi. Haqiqiy koreys atmosferasini aynan bizning o'quv markazida his qiling. Ha, aytgancha, EPS TOPIK, ya'ni ishchi testga tayyorlov kurslari ham o'z faoliyatini davom ettirmoqda. Shoshiling, har bir daqiqa g'animat, fursatni qo'ldan boy bermang. Barchangizga omad tilaymiz. Sodang o'quv markazining ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarini kuzatib boring.